Assalomu alaykum onlayn degan hali muxlislari. Mana xabarlar bor, Kamruzim yoshlari kuchi birlikda deb mana hammamiz chiqib aromiz Achchi mozorida obodonlashtirish ishlarini boshlash niyati qildik. İşler boshlandi. Bu videoda olishdan maqsad bu ishni shu yerda mozorda to'xtatib qolmoqchi emasmiz. Xudo xolasa boshqa yordam beradigan joylarga yordam berib, puldan bo'lsa puldan, kuchdan moddiy yordam qilmoqchimiz mana Kamruzim yoshlari barchasi. Shu yerda bugün ben mozor tozalab, bu yoqda güppa tozalayapti, bu yoqda mana ko'chatlar ekilyapti. Bunga befarq bo'lib qolmaylik. 0551191767 raqamida Elsom M bank bor. Puldan yordam qo'laganlar chiqarib, bolalardan yordam qo'laganlar telefon qilib ashu nomerga yordam berib, qo'llab-quvvatlashinglar so'rab qolamiz. Mana birodarlar, ish avjida. Mana tozalanib ko'rganlar bor. Ko'chatlar ekilib boshlandi. Xudo xolasa bu ishni davom etishga harakat qilamiz. Yordam beraganlar, eshitmay qolganlar bo'lsa, nomerlarga telefon qilib, WhatsAppga yozib, so'rashinglar, ma'lumot olishinglar mumkin. Mana kelamiz endi qo'ygancha. Tozalab, yig'ishtirishga harakat qilishdi bolalar. Mana bu tomonga o'tyapmiz endi. Avjida. Yana takrorlab o'tamiz akalar, ukalar, birodarlar. Eshitmaganlar bo'lsa, bu ishni shunday to'xtatib qo'ymaymiz. Xudo xolasa ro'zada ham davom ettirishga harakat qilamiz. Eshitmagan, bilmaganlar bo'lsa, qo'shilishda yordam berishni so'rab qolamiz.